alaykum. Alaykum assalom. Sizlarda tarixiy kitoblar bormi? Tagoyingmi? Uzoq Sharq madaniyatiga oid tarixiy kitoblar kerak. Hozir ko'rib beraman. Mana, ko'rchi. O'zbekchasi yo'qmi? Zachем senga o'zbekcha? Rus tilida hammasi bor-ku, o'qib tushunasan. Bir 1989 yil 21 oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. Biz o'z yurtimizda yashab, o'z tilimizda gapira olmagan paytlarni ko'rdik. O'z ona tilini bilish millatni bilishdir. Uni qadrlash esa o'zlikni qadrlashdir. Garchi zug'um qilganlarni yoqtirmadim. She'r yozdim-u bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslesam eziladi bag'ri dilim. Ona tilim, kechir meni ona tilim. Onam erkam deb quchganda tunlar yarim, erkim yo'q deb zirqirardi bir joylarim, parovozni xansiratgan bug'doylarim, oltinlarim, ma'danlarim, ipaklarim, ona tilim, kechir meni ona tilim. Kimlar uchun biz edik bir badaviylar, o'zbekni qon qaqshatganni o'zbek siylar, holimizni qon kuzat yassaviylar, topganimiz handalakdek tilim tilim, ona tilim, kechir meni ona tilim. Kimdir mayda millat bo'ldi, kimdir katta. Katta millat afansi yo'qdir hatto. Biz piyoda, biz boqqanlar otda yurdi. Zulm bo'lsa, faqat senga bo'ldi zulm. Ona tilim, kechir meni ona tilim. Bir qarasam har shivangda ming jilolar, har novdangda har mevangda ming jilolar, qodiriylar, cho'lponlar va abdullolar, sen qaytgan kun men tug'ilgan yilim, ona tilim, ey muqaddas ona tilim.